Халк депутатлары Самарканд Давлет Кенгешининг 36-чи сессиясы болып өтті. Онда Давлеттен сайланган Өзбекстан Республикасы Алий Мәжлис Сенатасы олары, Халк депутатлары, Давлет Кенгеши депутатлары, Давлет сектор рахбарлары, Давлет хаким орынбасарлары, башқарма ва ташкилотлар рахбарлары иштирок эттилар. Сессияны Давлет хакими Кенгеши раиси Эркинжон Турдимов алып борды. Сессия ишида дастлаб депутатлык суроолардын ижро ҳолати таҳлил этилди. Депутатлардын мурожиатларга өз вақтида жавоб бермаган, көтарган масаласын ҳал қилмаган Давлет Соқлиқни сақлаш башқармаси Самарканд суу таъминоти корхонаси Давлет туризмни рожлантириш департаменти масъулларига интизомий ва маъмуриy чора ko'rish belgilandi. Xususan deputatlarning o'z saylov okrugi hududidagi bemorlar salomatligini tiklash yuzasidan Davlat sog'liqni saqlash boshqarmasiga murojaatlarga e'tiborsiz qaralgani jiddiy tanqid qilindi. Va holanki bu bemorlarni davolash jarrohlik amaliyotini bajarish uchun kengash qarori bilan pul mablag'lari ajratilgan. Sessiya ishida 2017-2021 yillarda O'zbekiston Respublikasini rivojlantirishning 5 ta ustuvor yo'nalishi bo'yicha harakatlar strategiyasini yoshlarni qo'llab-quvvatlash va aholi salomatligini mustahkamlash yilida amalga oshirishga oid davlat dasturining 1-choragidagi ijrosi, viloyatda kambag'allikni qisqartirish bo'yicha amalga oshirilayotgan ishlar, aniqlangan muammolarni hal etish bo'yicha mahallabay asosida yo'l xaritalarini tasdiqlash masalasi 2030 yilga qadar O'zbekiston Respublikasida gender tenglikka erishish strategiyasini 2021-2022 yillarda amalga oshirish bo'yicha kompleks chora-tadbirlar dasturida belgilangan vazifalarni sifatli amalga oshirish bo'yicha zaruriy chora-tadbirlarni tasdiqlash to'g'risidagi, shuningdek, viloyat mahalliy budjetning qo'shimcha manbalaridan foydalanish to'g'risidagi masalalar ham ko'rib chiqildi. Sessiyada muhokama etilgan masalalar dastlab tegishli doimiy komissiyalarda va Senatga ko'maklashuvchi komissiya yig'ilishlarida muhokama qilingan. Har bir masala bo'yicha sessiyada tegishli qarorlar qabul qilindi.